Bu yoqqa kel. Chegirtka shunday жатыр, qurbaqa kele жатыр. Dadam ko'rmasin. Uyda nima sasiyapti? Oyog'ingiz sasiyapti. Mani oyog'im sasimasdi-ku. Aka, siz eng yaqin qo'shnimisiz-ku, sizga bitta gap aytsam, dadamga aytmaysizmi? Yo'q, yo'q, aytmayman, aytur. Bu basharangizni aytib qo'yadiganga o'xshayapti. Aytmayman. Ayt, ayt, ayt. Men kechqurun siyib qo'yapman. Ha, hech narsa emas-ki, yo'li bor buni. Qassobxonaga borasan, bitta yaxshi qo'chqorda moya. Nima yeyapsan? Qo'chqorni moya. Uyda nimadir sasiyapti-da. Ha, yaxshiman, yaxshiman, o'zing nima? Suyib qo'yapti ekan. Har kuni kechasi shamollab ketganman. Bo'pti, mayli. O'rtog'ing Shahzod bor-ku, har kuni suyib qo'yayotgan ekan. Voy, sharmanda. Bu yoqqa kel. Bormayman, aldaysan sen. Bormayman. Uf, bormagandim-ku. Dadam bizni o'ldiradi. Sassiq. Nima sasiyapti desam, san ekansan-da. Bu yoqqa kela siyg'oq. Ay, og'riydi-ku.